Farg'ona davlat universiteti filologiya fakultetida O'zbekiston xalq shoiri Inoxon Siddiqovaning 70 yillik tavallud munosabati bilan vatanga baxshida umr mavzusida respublika ilmiy amaliy anjumani tashkil etildi. Inoxon Siddiqova nafaqat shoira, balki jurnalist, olima ayoldir. U umri davomida ko'plab she'rlar yozdi. Siyosiy maydonda ham o'z o'rnini egalladi. Xizmatlariga munosib unvon va ordenlar sohibasiga aylandi. Vazirlar Mahkamasi qarori bilan 2024-yilda respublikamizdagi bir qancha ijodkorlar, shoir yozuvchilarni yubiley sanalarini keng nishonlash belgilab qo'yilgan. Mana shu qaror ijrosini ta'minlash maqsadida bugungi kunda Farg'ona Davlat Universiteti, xususan filologiya fakultetida O'zbekiston xalq shoiri Inoxon Siddiqovaning 70 yilligiga bag'ishlangan ilmiy amaliy anjuman tashkillanyapti. Anjuman doirasida bir qancha ishlar amalga oshirildi. Jumladan shoirga bag'ishlab kitob to'plam, ya'ni ilmiy maqolalar, badiy maqolalar to'plami chop etildi hamda Inoxon Siddiqova nomidagi xona ochilishi ko'zda tutilgan. Tashkil qilingan konferensiya avvalida Farg'ona Davlat Universitetining filologiya fakultetida Inoxon Siddiqova nomidagi xonaning ochilishi ham bo'lib o'tdi. Bugun bir muazzam ilm koshonasida onajonimiz Inoxon Siddiqova xotirasiga güzel bir ihtiromni ko'rib, to'g'risi ko'zimiz yoshlanib, ko'nglimiz bir yangilanib, hasratimiz yangilanib turibdi. Lekin qalbga taskin beradigani onamni mehnatiga, xizmatiga va jasoratiga munosib bugun ihtirom ko'rsatilayotgani. Bugun davlatimiz tomonidan, bugun ularni jamoatchilik tomonidan, ularni adabiyot, adabiy bir muhit tomonidan e'tirof etilayotgani, ihtirom ko'rsatilayotgani biz farzandlari uchun juda ham katta bir taskin beradi, yuragimizga malham bo'ladi va bugun mana shu muazzam bir koshonada yana bir nurli bir maskan tashkil etilayotgan, ya'ni Farg'ona Davlat Universiteti filologiya fakultetida aynan mana shu til egalari, adabiyot egalari uchun ibrat namunasi o'laro Inoxon Siddiqova xonasi tashkil etilayotgan va mana shu xonada Inoxon Siddiqovaning ilmiy faoliyati, ijodiy bir merosi shu bilan birgalikda ularni siyosiy bir jarayonni yoritilgani, kompozitsiyalar orqali berilgani aynan mana shu dargohda yetishayotgan millatni kelajak egalariga katta bir amaliy maydon bo'layotgani ham bizga juda ham bir yoqimlidir va qaysidir ma'noda bugun ana shunday munosabat, mana shunday ehtiromlar ezgulikni, yaxshilikni, umri uzun ekanligini bir isbotlab beradi. Anjumanda shoiraning xotirasi, ijodi ulug'lanib, uning to'plamlari borasida so'z yuritildi. Farg'ona adabiy muhiti umummilliy o'zbek adabiyotining ajralmas qismidir. O'ziga xos an'analarga ega bo'lgan bu muhitda Vaysi, Nodira, Mahsunalar singari o'nlab atoqli va mohir shoiralar yetishib chiqqan. Iste'dodli shoira, O'zbekiston xalq shoirasi Inoxon Siddiqova mana shu an'analarni davom ettirgan shoiralarimizdan biridir. Farg'ona Davlat Universiteti adabiyotshunoslik kafedrasi Inoxon Siddiqova singari buyuk shaxslarni e'zozlash, ularga hurmat ko'rsatish borasida o'ziga xos an'analarga ega. Bugun ham atoqli shoiraning 70 yilligiga munosabati bilan kafedramizda ilmiy amaliy anjuman tashkil etildi. Shuningdek, anjuman davomida universitet o'qituvchilari tomonidan Inoxon Siddiqovaning ijodidan namunalar mahorat bilan ijro etildi. Shoira umri yakuniga qadar ijod qilishdan to'xtamadi. Bugungi kunda uning 10 ga yaqin nazmiy asarlari, 2 ta nasriy asari hamda 5 dan ortiq badiiy publitsistik asarlari yosh avlod vakillariga ilm ulashishda xizmat qilmoqda. Bugungi respublika ilmiy amaliy anjumanida respublikamizning turli hududlaridan tashrif buyurgan professor o'qituvchilar, shoirlar hamda Inoxon Siddiqovaning oila a'zolari, shuningdek talaba qizlar ishtirok etdilar. Konferensiya davomida Inoxon Siddiqovaning faoliyati professor o'qituvchilar tomonidan talaba qizlarga yoritib berildi.